Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, bugun xudo xolasa shanba 6-yanvar 12:40 ta video bo'lyapti. Shanba dam olish kuni bo'lishiga qaramasdan ko'rib turibsizlar, Tashkent Motors'da obunachilarimiz, o'zimiz klientlar hamma shu yerda bo'lsa. Bugungi videomizda E'zoz Oxon bilan birgalikda Jack M4 ni 10 ta o'rindiqligini sizlar bilan gaplashamiz. E'zoz Oxon, bitta ko'rish bilan obunachilar. Assalomu alaykum, Mahmudjon o'z kanali kuzatuvchilari. Bugun qarshilarga Jack M4 ni 10 ta o'rindiqligini taqdim etamiz. Kichkina obzorni qilib o'tamiz. Savollari bo'lsa yana kommentariyada yozib Do'stlar, ko'pchilikka ma'lum, ko'pchilik biladi, 2023 yilni Jack M4, M3 va 2023 yilni oxirgi choragini Buff M7 o'zini trendga chiqqanligi bilan shov-shuvga sabab bo'ldi. Toshkent Motors'da konkurslar bo'ldi. Bundan oldingi videolar ko'rsangiz bo'ladi do'stlar. Demoqchi bo'lganim, biz hozir ishonchli kompaniya Tashkent Motors'amiz. Menga ishonganda Tashkent Motors'ga ham, Tashkent Motors'ga ishonganda E'zoz Oxonga ham bemalol ishonsangiz bo'ladi. Nomerlarini qoldirib qo'yganman. Moshni qilib sizlarga to'liq ma'lumot beradi. Hozir qo'ldan kelgancha siz bilan E'zoz Oxon tanishtiramiz. Agarda yana qo'shimcha ma'lumot, savollar bo'lsa, bemalol telefon qilasizlar. E'zoz Oxon o'z telefonida sizlarga javob beradi. Katta mana. Like bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar jigarlar. Tashkentdamiz, Tashkent Motors'da. Xo'p, E'zoz Oxon M4. Jack M4'imiz. Aha. Endi tashqi ko'rinishlardan boshlaymiz. Xo'p. Jack M4'imizni M3'ga qaraganda gabaritsi sal kattaroq bo'ladi. Faralari ham o'zgacha uslubda qattiqroq qilib ishlangan va o'zi bu zavodskoy tuman kafaralar bilan keladi. Xo'p, kapot osti 2 atmosferli motor. Xo'p. Brizi 44 ot kuchiga ega. Brizi 4 ta ot kuchiga ega. Brizi 44. A, Brizi 44 ta. Brizi 44 ta do'stlar, kuchli otni kuchiga ega ekan. 2 atmosferli motor bo'lganligi hisobiga metan propan bemalol o'rnatilsa bo'ladi, benzin tanlamaydi. Demak, propanda ham, metanda ham do'stlar ikkilanmasdan yursa bo'ladi. Benzin nechta ichadi? Qanaqa ichadi endi bu? Rasxodi 10-11 ta qiladi boshida, keyin pastga qarab tushib ketaveradi. 10-11 tadan boshlab pastga qarab tushib ketaveradi. Ballonlarimiz ko'rib turibsizlar do'stlar. 215 ga 65 O'zbekiston yo'llariga moslashuvchi, ha xudo xolasi. Albatta. Almashtirib yurmaydi. Jack o'zini zavodskoy do'stlar, baraban diskali ko'ryapsizlar, diskalari, 8 disklarini ko'rib turibsizlar. O'zini zavodskoy ballonlari, avtomashina mana sizlarga tashqi ko'rinishi yana bir ko'rinishi. Bakovoylarda pavorotniklar ham o'zgacha usulda mana joylashgan, ko'rib turibsizlar. Bitta motorlarni ko'rsataylik, E'zozxon. Opa. Saloniga kelgin to'xtalamiz do'stlar. Salonlari ancha komfort, ko'pchilik biladi. Bu yozib qo'ygan yozuvimiz yaqinda konkurs bo'lganini hisobiga o'zingiz qo'ygansiz. O'shanda qo'yilgan mashinalardan bittasini abzorimiz hozir. Bu mashinani keling, men ochaman. Opa. Mana do'stlar, motorlari ikkilik dedingiz, ha? Ha. İkilik do'stlar, atmosferli grinjit motor. Ko'rib turibsizlar. Abezar bor avtomashina, zavodskoy mana akkumulyatorlar, antipress. Bu remelli motori. Bu remelli. Tushunarli. M3'da sepli motor bo'ladi. M3'da sepli motor, bunda remellik motor. Ot kuchi 144 ta akar, ot kuchiga ega ekan. Bemalol bosaverasizlar, libo joyda. Propan qo'yib olsangiz bo'lmi? Uchadi, uchadi. O'zimizda gaz servislari bor. Agar o'zimizda o'rnatadigan bo'lsa, motor garantiyadan chiqmaydi. Tushunarli. O'zlarida bemalol o'rnatishlar bo'ladi. Zapchastlar ham muammo emas. O'zimizda zapchast do'konlarimiz ham bor. Zapchastdan ko'ngilni to'qqinglar, muammo emas. Salonlari mana do'stlar, sizlarga ko'rinishi, holati. Hozir ichki qismiga ham alohida to'xtalib o'tamiz. Polni elektropaket, elektronik ko'tarib tushirgich do'stlar, bakovoy upravleniyalari va bu tomonlarni ko'rib turibsizlar. Pollarini ham, sideniya, bar mana u tomonga o'tasiz, u tomondan ikkalamiz birgalikda tushuntiramiz. Siz o'tavering tomonga. Xo'p, do'stlar, salonlarni ko'pchilik biladi. Salon komfort, akalar. Aytib o'tilgandek, avtomashina multirul, cruise control bor, ruli ham Cobalt ruliga o'xshab ketadigan. Akalar, qaranglar, Cobalt rulining singari ekan. Cruise control bor, do'stlar, audio tizimini boshqaruv tizimlari bor va zavodskoy mana bunaqa. Zavodskoy monitorlari bilan kelgan va bu yerda konditsioner va pechkaga javob beruvchi tugmalari ham o'rnatilgan. Tushunarli. Va klimat kontrol funksiyalari ham bor. Gap yo'q. Va ko'rib turganingizdek, buni gabariti ancha-muncha kattaroq va sifatli monitorlar bilan kelgan. Va bu yerda yana haydovchi uchun maxsus pul qo'yishga, ya'ni baklashga yoki bu hujjatlar qo'yish uchun ham maxsus o'zini baribor shunaqa yopiladigan bu yerda pastakanniklari, bu yerda yana o'zini bardachok qismi va o'zini dokumentlari chiqadi. Obizatelni har bitta mashinaning ichidan mana bo'lsa bo'ladi. Gap so'z yo'q, jigarlar. Bu yerda deflektorlari, yana bitta to'xtalib o'tib ketamiz shu joyda.
bu jack emuş emtorlarımızın peçkeleri hem cüdeyem sıfatlı ve orka tamamının orka salonunu cüdeyem yakışı ısıtı beredi. Çünkü biz hani uzunumuza hem yakında şu tavlaya çıkanımıza da jack emuş da çıktık. Biti peçkeni yokkanı uzdu, orka tamam hamacayı ısıp, sıkını bulup, yumuşakını keçkenimizi. Çünkü orka tamamın verici deflektörleri hem var, emuş da hem emtor da hem var bu funksiyeleri. Merhaba dostlar. Körüp turistler, tolunuyor şu plafonları hem, ikisi de nakiler, avtomaşinanın tarpetkaları hem, plastik bulup plastik mas. Kana kadar yumuşak materyal dostlar, körüp turgen bu seyir. Soğutluya bu avtomaşine 144 ot küçü bilen 220 km soğut bir mal yürü beratken dostlar. Benzinde aittik eker, gaz uçuşu adı, metan, propan, muamuası yok cigarlar bir mal korurası. Ana. Ve kapitan Nisi Zeynel'i adı yumuşak uzay yolu nasıl şu uçan anı batı gitmiydi. Ne kılıp suya bağlı getirirsen. Albatta uzayge katniydi gen hayda uçula uçunam. Mahsus kuleyliyle ki egen de orkı tamamını korusu batamıza mı? Az korusu batamız değil mi? Hali ki yollarda on kuru çon kuru çoğalarda lommullab lommullab getirmiz diyor. Bu düşünün kakeler bana. Körü turuslar orkı tamamlarda hem kiçkine yine bagajçası bırakın ve kabaret katta yine bagajlar dostlar. Hop orkı tamamlar gani? Orqa tomon eshigini ochganimizda da ham men o'zini avtomatik blok qilib turadigan funksiyasi bor, ya'ni yopilib ketmaydi. Yo'lchilar chiqayotganda mana bu yerda o'zi qo'shimcha sezenalarimiz joylashgan. Hop. Mana orqada 9 ta joy va haydovchi o'rindig'i bilan 11 ta joyga ega o'xshi. E'tibor beradigan bo'lsangiz, mana orqa tomondagi deflektorlar mana shuni nazarda tutdim. Ya'ni orqadagi yo'lovchilarni qiynab qo'ymaydi. Issiq paytda ham, sovuq paytda ham bemalol maza qilib ketishadi. Sizenalar ham keng-keng joylashgan, tiqilib o'tirishmaydi. Tushunarli. Va har bitta yo'lovchini sizenasini yoniga alohida maxsus podstakanniklari joylashtirilgan USB portlari bor. Gap yo'q. Agar ko'rib turibsizlar, barchasi sizlar uchun. Ushbu avtomashina ancha qulayliklarga ega va buni orqa stoplari ham M3ga nisbatan boshqacha ekan, opa. Ko'ryapsizmi? Boshqacha stoplar va orqada menimcha joyi sal kamroq lekin. Kamroq lekin. Atak narsa sig'dirsa bo'ladi, sumka bunkalarni joylab olsa bo'ladi do'stlar. 11 talik. Qarang, buni hozir biz provamiz qaysi kategoriya bo'yicha haydasak bo'ladi? Bunga D kategoriya kerak bo'ladi. Jakka turimizdan 11 ta o'rindiqli bu, chunki xuddi shuni 9 ta o'rindiqligidan keltirganmiz, uni D kategoriya bilan haydashsa bo'lishadi. Shu sprofga o'rotganda ham lehka bo'ldi, o'zimiz o'rib beramiz. Tushunarli. Ko'rdik, M4ni faqat 11 ta o'rindiqligini olib kelardik. Ko'p mijozlarimiz ikkita sizerani oldirib, GAEga aniqlab yurishgan ekan. O'shani o'rniga o'zimizga zavodga qo'yib, voy 9 ta o'rindiqligini ham yana bir qulaylik bo'lish maqsadida olib keldik va sotuvda oq va qora ranglardan tayyor bor. Kelib shartnoma qilib, to'lovni qilib olib ketsa bo'ladi. Puli qancha buni endi? Xo'p, narxiga to'xtaladigan bo'lsak, Jack M4larimizni 9 o'rindiqligi ham, 11 o'rindiqligi ham sotuvda tayyor bo'lgan hisobiga 23 ming AQSh dollarida. 23 ming AQSh dollari do'stlar, bemalol olib ketasiz. Bo'lib to'lashga bank orqali olishsa bo'ladi, shartnomalarni qilib beramiz. Mijozimizni qaysi bank bilan ishi bitadigan bo'lsa, o'sha bankka biz shartnoma qilib beramiz. Ya'ni bank tanlash yo'q. Xabaringiz bormi? Hozirgi kunda asosan mijozlar qaysi bank orqali sizlardan mashina sotib olyapti? Hamma bankni tanlovi har xil. Ya'ni misol uchun qaysidir mijozimiz qaysidir bankka mijoz bo'lgani uchun ham unga ligotala qilib beradi bank. O'shaning uchun ham biz bankiga aralashmaymiz, bankni o'ziga hal qilishadi. No, lekin sanab berishim mumkin. To'ran bankdan chiqarishadi, Asaka bank, Hamkor bank, Milliy bank shu qatoridagi banklardan chiqarishadi. Mijozlarimizdan so'raganimizda. Boshlanish to'lov qancha bo'lyapti shunda? Boshlanish to'lov ko'p banklarda minimalni 30% so'rashadi. 30% bo'lsa 23 ming bo'lsa, do'stlar, kiritashi 8 ming dollar atrofida bemalol boshlanish to'lov qilib turib, bank qilib olsalar bo'ladi. Bo'ladi, albatta. Mana akalar, murojaat qilinglar, kelishinglar, xudo xolasa chiroyli qilib, moshni qilib, yana ham to'liq ma'lumotni numerlarini qoldiraman, sizlarga to'liq qilib beradi. Bizda yana har bitta mashina Jack M3 va M4larimizga hamma bilganidek 1 yil garantiya bor. Bu garantiyalarimiz motoriga, zadniy mostiga va korobkasiga beriladi. Motori garantiyadan chiqmaydi, agar propan metan o'zimizda o'rnatadigan bo'lishsa va zapchastlari ham muammo emas. Hamma zapchast topiladi. Qarang, hozir propan metan gazlarni o'rnatish narxi haqida ma'lumot bera olasizmi? Narxi haqida gaz servisdagilarni o'zligi ma'lumot berishadi. Ya'ni mijoz kelgandan keyin biz o'zimizga jo'natamiz, yonimizga joylashgan, o'sha yerda o'zligi kelishib qilashadi. Do'stlar, mana ushbu hozirgi biz turgan binodan to'g'riga mana bu akalarning orqasi turgan bino, bu yerda zapchast sotiladi. Aytgan Jackmi, Bavmi, Jack Sandraymi, hammasini zapchast sotiladi va xuddi shu joyga borib turib, o'nga qarab yurganlarda mana shu mashhur binoni orqa tomonda do'stlar gaz servis bor, u yerda bundan ham video ko'rsatganman.
jakka nafaqat jakka balki mashina olgan hamma mashinalarga atmosferali motorlarga polniyaker gazlarni o'rnatib beradigan ustalarimiz bor. Tanirovskilar bor. Qaray bir bonuslar haqida bugun ko'pchilik bilan video qildik, lekin bonuslar haqida hech og'iz ochishmayapti. Nima Toshkent motorda bonuslar atkazib ketdi, nima bo'ldi o'zi? O'zi har bitta mijozimizni iloji boricha rozi qilib topshirishga harakat qilamiz. Har doim sovg'a mashina topshirilayotganda maxsus sovg'alar bilan topshiriladi. Undan tashqari yana bonus sifatida o'zimizga tonirovkalarni ham urdirib beramiz. Sifatli tonirovkalar. Albatta, sifatli. Gap yo'q. Ekran nomerini qoldiraman hurmatli vatandoshlar, E'zozxonga bemalol murojaat qilasizlar, yana ham to'liq ma'lumotni olasizlar. Sizga ham katta rahmat. Rahmat sizga ham. Sog' bo'ling. To'liq ma'lumot beraldik deb o'ylaymiz. Agar yana qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, telefon qilasizlar, kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Gap yo'q.